Xulosa qiladigan bo'lsa, konflikt tugamayapti, boshlanyapti. G'arb va Rossiya o'rtasidagi ziddiyat oqibatlari qanday bo'ladi? İmkon boricha shu mehnatlarimizni boshqa bir davlatlarga tayyorlashimiz kerak, yo'naltirishimiz kerak-da. Bugungi agressiv Putin bilan to'qnashishni hech kim istamaydi. FSB tomonidan juda ham ko'p fuqarolarimizga biz amaliyotda ko'ryapmiz. Tushunasiz, oddiy mehnat muhojiri, lekin Rossiya xavfsizligiga tahdid deb zabt qo'yibdi. Hattoki bu masalani urush bilan ham hal qilib bo'lmaydigan bir chigal masala hisoblanadi. Shunday xulosa qildimki, ish haqini dollarda olish kerak. Putin bu masalani haddan tashqari bo'rttiryapti. Rossiya Ukrainaning ayirmachi rossiyaparast oblastlar Lugansk va Donetskni xalq respublikalari sifatida tan oldi. G'arb hamjamiyati Lugansk xalq respublikasi va Donetsk xalq respublikalariga nisbatan sanksiyalarni e'lon qildi. Rossiyaga nisbatan sanksiyalarni e'lon qilishni boshladi. Ushbu xalqaro siyosiy inqiroz nimadan kelib chiqdi? G'arb va Rossiya o'rtasidagi ziddiyat oqibatlari qanday bo'ladi? Ayniqsa o'zbek migrantlarining cho'ntagiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Shu va boshqa savollar bilan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov va huquqshunos Botirjon Shermuhammadni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum. Avvalambor Kamoliddin, sizga yuzlanaman. Demak, G'arb va Rossiya Ukrainada nimani bo'lish olmayapti? Endi bu konfliktning tarixi nihoyatda uzoq. Demak, Ukraina zihniyatida, ya'ni etnik Ukrain xalqining tafakkurida Çor Rossiyasi va Sovet Rossiyasiga nisbatan ishonchsizlikning tarixi nihoyatda uzoq. Aslida bu keyingi 30 yilda boshlangani yo'q. Hattoki Sovet Ittifoqining ichida bo'lgan Ukrainada ham Ukrain millati o'zining davlatchiligi va o'zining mustaqilligi va rus millatiga nisbatan ishonchsizligi har doim yuqori bo'lgan. Bu o'sha 2-chi jahon urushi davridagi o'sha nemislar tomonidan bosilgan Ukrainada Rossiyadan og'ishuv yoki ma'lum bir hududlarda Rossiyadan SSRdan ajralib chiqish borasida ma'lum bir loyihalar bo'lgan. Keyingi 30 yilda Ukraina Rossiyaning orbitasidan chiqish uchun qadamma-qadam o'zining qadamlarini tashladi, ya'ni ko'p urinishlar bo'ldi. 1991-92 yillarda Ukrainaning birinchi prezidenti Kravchuk Bryusselga borganida NATO'ning ofisiga ham borganida va shunda birinchi qadamlar tashlangan edi. Va asta-sekin Ukraina siyosiy elitasida Yevropa ittifoqiga kirish va Yevropa ittifoqiga kirishni mustahkamlash, xavfsizlik nuqtai nazaridan mustahkamlash maqsadida NATO'ga a'zo bo'lish orzusi paydo bo'ldi. Va bosqichma-bosqich mana shu orzu umummilliy orzuga aylanib bordi. Ya'ni birinchi siyosiy elitaning tafakkurida va keyinchalik butun bir Ukraina millatining orzusi darajasida mana shu qarash shakllandi. 2002 yilga kelib Ukrainaning tashqi siyosatdagi ustuvor vazifasi NATO'ga a'zo bo'lish deb e'lon qilindi. 2004-yil yillarda NATO bilan aloqada hamkorlik xartiyasi imzolandi. 2005 yilga kelib Tashqi ishlar vazirligining mana tashqi iqtisodiy siyosiy aloqalar konsepsiyasida ham NATO'ga a'zo bo'lish belgilandi va yillar o'tib NATO'ga a'zo bo'lish Ukrainaning konstitutsiyasiga ham kiritildi. Va bu bilan Rossiya xavotir oladiki, agar Ukraina NATO'ga a'zo bo'ladigan bo'lsa, unda Rossiya Qora dengizga chiqa olmay qoladi, Yevropa ittifoqiga chiqa olmay qoladi va Ukrainadan keyin qolgan davlatlar ham NATO'ga a'zo bo'lishga intilib boshlaydi. Mana bugungi kunda Ukrainadan tashqari Gruziya ham NATO'ga a'zo bo'lish uchun ariza topshirgan va navbatda turgan yoki NATO bilan G'arb bilan kollektiv G'arb bilan yaxshi hamkorlik qilayotgan davlatlar mavjud. Bu Ozarbayjon va Moldova. Bosqichma-bosqich mana bu davlatlar ham NATO'ga a'zo bo'ladigan bo'lsa, Rossiya men qurshovda qolaman degan bir qo'rquv mavjud, geosiyosiy qo'rquv. Endi bilasizmi, bu yerda ikkita fundamental qadriyat kurashyapti. Ukrainalar aytadiki, mana 19-chi asrda, 20-chi asrda mening mustaqilligimni tortib olgan va meni to'laqonli nazorat qilgan davlat bu Rossiya va Ruslar bo'ladigan bo'lsa, men o'zimning erkinligimni, ozodligimni ta'minlashim uchun odamdek erkin farovon yashashim uchun birinchisi Yevropa ittifoqiga kirishim kerak, ikkinchisi NATO'ga a'zo bo'lishim kerak deydi. O'z o'rnida Rossiya aytadiki, agar Ukraina NATO'ga a'zo bo'ladigan bo'lsa, Yevropa ittifoqi tomon, ya'ni G'arb sivilizatsiyasiga og'ishadigan bo'lsa, men geosiyosiy darajada majruhlanib qurshovda qolaman deydi. Ya'ni ikkita global xavfsizlik va ikkita o'sha dunyoqarash bu yerda fundamental darajada to'qnashyapti. Bir tomonni rozi qilib, ya'ni ikkita tomonni ham
pozitsiyasidan qaytarmasdan rozi qilib bo'lmaydi. Hattoki bu masalani urush bilan ham hal qilib bo'lmaydigan bir chigal masala hisoblanadi. Putinning gaplari qanchalik asosli? Shu NATOni bir qanaqadir yashirin bir rejasi bormi haqiqatan? Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Endi bilasizmi, hayot tugamaydi. Hayot davom etaveradi va siyosatchilarning tafakkurida, mana shunday katta qudratli tashkilotlarning tafakkurida albatta o'zlarining bir necha o'n yilliklar, balki asrlarga qaratilgan loyihalari bo'ladi. Masalan, ba'zi bir NATOga NATOdagi a'zo davlatdagi siyosatchilar borki, ularning nazarida 21. asrning oxiriga borib, Yaponiya, Yangi Zelandiya, Avstraliya, Janubiy Koreya, hattoki O'zbekiston ham NATOga a'zo bo'lishi maqsadga muvofiq deyiladi. Bu narsa yo'q emas, bu shunchaki bir global bir loyihalar. Endi ikkinchi tomondan mana Putin Rossiya ham so'nib borayotgan davlat hisoblanadiki, uning masalan fobiyalarda bir tomondan asos yo'q emas, mavjud. Chunki agar Putinning o'rnida boshqa davlat arbobi bo'lganda, u ham baribir NATO'dan xavotir olgan bo'lardi. Chunki demokrat bo'lgan Yeltsin ham NATO'ning kengayishiga e'tiroz bildirgan baribir. Chunki bu Putinning yoki Yeltsinning emas, Rossiya siyosiy elitasining qarashi, geostrategik qarashi hisoblanadi. Lekin boshqa tomondan Putin bu masalani haddan tashqari bo'rttiryapti. Sababi agar Ukraina a'zo bo'lganda ham bu yerda vaziyat kardinal o'zgarish ehtimoli kam, chunki sabab bor. Boltiq bo'yi respublikalar Ukrainadan ko'ra Moskvaga yoki Sankt-Peterburgga, mana bu davlatlar NATOning a'zosi bo'lgan davlatlar aslida hudud jihatdan yaqinroq-ku. Ya'ni NATOning o'sha hujumkor harbiy qismlari mana bu Boltiq bo'yi davlatlarda joylashtirilmagan. Ya'ni bu davlatlar aslida Rossiyaga tahdid qilayotgan emas, Rossiyadan qo'rqib o'zini himoyalayotgan davlatlar. Ya'ni 20. asr tarixi shuni ko'rsatadiki, tajovuzkor davlatlar bu NATO davlatlari emas, aslida Rossiya, ya'ni Sovet Rossiyasi yoki undan oldingi o'sha podshohlik Rossiyasi va bugungi kunda ham postsovet hududidagi eng tajovuzkor davlat aslida Rossiya Federatsiyasi. Kelgusidagi ehtimollar haqida qanday taxminlar bildiradi? Bu yerda mana Putinning agar aytgan gaplaridan chiqarib xulosa qiladigan bo'lsa, konflikt tugamayapti, boshlanyapti. Chunki Putin aytdiki, kollektiv G'arbning, Amerika Qo'shma Shtatlarining geostrategik, tarixiy vazifasi bu rus davlatchiligini parchalash va yo'qotish degan fikrni ochiq-oydin va agressiv bir shaklda aytdi. Bu degani yoki Rossiya davlatchiligi bo'ladi yoki G'arb bo'ladi degani. Ya'ni ikkalasi birgalikda yashash uchun imkoniyat izlanmayapti va Putinning tafakkurida to'laqonli dixotomik, ya'ni oq qora, tinimsiz kurash, o'sha moniylik diniga xos bo'lgan oq qora tafakkuri shakllanib, tugallab bo'lingan. Va o'ylaymanki, Ukrainaning mana Donetsk va Lugansk tortib olinishi, aslida ular tortib olindi. U yerdagi separatistik mana bu xatti-harakatlar hammasi Rossiya tomonidan loyihalashtirilgan, qo'llab-quvvatlangan. Ya'ni bu yerda hech kimda bir shubha yo'qki, bu hammasi to'laqonli Rossiyaning loyihalari. Endi bu ikkita hududning tortib olinishi bilan menimcha vaziyat tugamaydi. Putin hokimiyatda bo'lar ekan, Ukrainaga kollektiv G'arbga bosim va o'sha to'qnashuv menimcha darajasi oshib boraveradi. Faqatgina o'sha oldingi diplomatik chiziqdan o'tildi. O'sha bir ma'lum bir muvozanat bor edi. Va o'sha chiziqdan o'tildi va konfliktlar ochiq yalang'och bir shaklga ko'chib o'tyapti. Endi bilasizmi, mana o'sha Rossiya xavfsizlik kengashidagi muhokamalarda sobiq prezident Medvedev aytdiki, biz sanksiyalarni bo'lishini bilamiz, biz unga tayyormiz, qiyinchilik kelishini ham bilamiz, lekin o'sha qiyinchilik bilan qo'lga kiritadigan yutuqlarni taroziga solganimizda biz mana shu qadamlarni qo'yishga majburmiz deb aytdi. Buni Putin ham shu fikrni aytdi va qolgan Putin atrofidagi o'sha qudratli shaxslar hammasi bir pozitsiyada turib fikr bildiryapti. Bu nima degani? Demak, Rossiya biladi, bu sanksiyalarning Rossiya davlatchiligiga ta'siri jiddiy bo'ladi. 2014 yildan keyingi bosimlar ham Rossiyani anchagina xavfsizlantirdi. Bitta detalni aytish mumkin. 2013-14 yillardagi Rossiyaning yalpi ichki mahsuloti 2 trillion 300 milliard dollar atrofida edi. Va 2015 yilga kelib bu 1 trillion 400 milliardga tushdi. Ya'ni 900 milliard dollar qisqardi yalpi ichki mahsulot. Bu juda ham katta qisqarish aslida. Bu davlatchilik uchun bu aslida mana shunday qisqarishlar bo'lganda odatda davlatlarda ijtimoiy va siyosiy portlash bo'ladi. Lekin Rossiyada unday bo'lmadi. O'ylaymanki, G'arb tomonidan qabul qilinadigan sanksiyalar bu
aynı paytda Putin va uning atrofini xavfsizlantirish va jumladan Rossiya davlatchiligini zaiflashtirishga qaratilgan sanksiyalar bo'lish ehtimoli mavjud. Lekin o'ylaymanki, bu Putinni hokimiyatdan ketishga majbur qiluvchi vosita bo'lmaydi, chunki Putinning avtoritar modeli juda ham murakkab model. Bu yerda ommaviy axborot vositalari orqali jamoatchilik fikrini manipulyatsiya qilish darajasi Rossiyada nihoyatda yuqori. Botirjon, sizga yuzlanaman. Mana sir emas, O'zbekistonning aksariyat mehnat migrantlari ulushi Rossiyaga to'g'ri keladi. Iqtisodiy sanksiyalar boshlandi. Mana 2008-yilda, 2014-yilda bu sanksiyalar to'lqini yuz bergan. O'sha paytda pul rublni qadrsizlanishi kuzatilgan. Bu holatda mana sanksiyalar e'lon qilingandan keyin mehnat migrantlari, o'zbek mehnat migrantlarining ahvoli qanday bo'ladi? Iqtisodiy jihatdan kuntagiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Endi bu biz yaqinda bir tahlil qilib ko'rdik. Ya'ni o'sha 2008-yilda Rossiya birinchi marta bu yangi tarixda shunaqangi bir agressiv harakatlar qilishni boshlagan bo'lsa, ya'ni 2008-yilda xabarimiz bor, Gruziya bilan urush bo'lgan. Shu paytda bir yilni o'zida Rossiya rublini kursi 30% ga qadrsizlangan. Hozirgi kunda mana shu 2008-yildan 2000-hozirgi kungacha 330% ga qadrsizlangan. Ya'ni hammamiz eslaymizki, 2008-yilda 1 dollar 24 rubl bo'ldi. Hozirgi kunda 80 rubldan oshdi. Ya'ni bu narsa, bu holat bevosita ta'sir qilyapti. Har bir migrant yani qanday ishlaganmi shunda ishlayapti, o'z vazifasini bajaryapti, lekin topadigan daromadi qisqarib boryapti. Undan tashqari bu bir tarafdan dollar kursini ta'sir qilayotgan bo'lsa, ikkinchi tarafdan albattaki Rossiyaning o'zidagi inflyatsiya, narxlarning oshishi, import tovarlar narxining oshishi va yildan yilga oshib borayotgan xabarimiz bor, patent narxlarining oshishi. Ya'ni har tomondan o'sha migrantlarga nisbatan faqat iqtisodiy bosim bo'lyapti. Endi biz aytmayapmiz, ya'ni huquqiy bosim, siyosiy bosim, chunki mana har deyarli har hafta biron bir amaldor tomonidan migrantlarni yomon qilib ko'rsatishga bo'lgan harakatlar, har xil shunaqangi noto'g'ri ma'lumot, u ham ta'sir qiladi psixologik jihatdan. Shuning uchun agar hisob oladigan bo'lsak, albatta ular iqtisodiy holatda yomonlashib boryapti. Lekin afsuski, biz hozirgi kunda migrantlarimizga to'laqonlik bir nima deydi, analog bo'lmaganligi uchun, muqobil bir joy bo'lmaganligi uchun borishga shunga majbur bo'linyapti. Lekin albattaki, o'zini bir hisob-kitobini qilgan inson o'zi o'ylashi mumkinki, men top ishlayapman, qilyapman, lekin daromad kamayib boryapti. Shu pulni kerak bo'lsa O'zbekistonda ham bir topsam bo'lar degan fikr keladi. Endi lekin biz 2014-yildan kutgandik. Mana 59% ga o'zgargan. Birdan kamayadi deganida. Lekin mana oxirgi yilda statistikasini olsak, o'tgan yilda 2,200,000 patent berilgan. Shundan eng ko'p O'zbekistonlar olgan. Ya'ni birdaniga ko'paygan. Mana shu pandemiya ta'sirida ko'proq odamlar baribir Rossiyaga borganini ko'ryapmiz. Albatta qiyin bo'lsa ham, lekin borishga majbur bo'lishyapti. Hozirgi kunda bundan buyog'iga ham faqat sanksiya ko'payadi. Rossiya o'zini bu harakatidan orqaga qaytmaydi baribir. Va shunaqangi bo'ladi. Men qo'rqqan joyim, mayli, iqtisodiy tomoni ham bir masala. Unga odamlar ketyapti, lekin yomon tarafki, ya'ni Rossiya yildan yilga migrantlardan foydalana boshlayapti. Siyosiy shantaj, ya'ni bu Markaziy Osiyo mamlakatlarining rahbariyatini shu bilan shantaj qilish yoki hattoki mana urush oldi paytlarida dushman ko'rish, gumon qilish. FSB tomonidan juda ham ko'p fuqarolarimizga biz amaliyotda ko'ryapmiz. Tushunasiz, oddiy mehnat muhojiri, lekin Rossiya xavfsizligiga tahdid deb zabit qo'yapti, kirish taqiq qo'yapti. U nima qilganini tushunarsiz. Ya'ni ko'plab shu oddiy mehnat muhojirlarga nisbatan shu qandaydir asossiz sabablar bilan bir gumon qilib, davlatga xavfsizligi tahdid ko'rish ko'payapti. Pandemiya davrida guvohi bo'ldik. Rossiyadagi migrantlar tartibsiz ravishda O'zbekistonga qaytishni boshladi. Juda katta nima oqim bilan kelishni boshladi, chegaraga kelib yotib olishlar holatlar bo'ldi. Aytmoqchi bo'lganim, mabodo mana shu Ukrainadagi inqiroz, siyosiy inqiroz, harbiy harakatlar ko'rinishiga kelib qolsa va o'zbek migrantlari vatanga qaytishga qaror qilsa, o'zbek hukumati shunga tayyor turish kerakmi? Mana shunaqa holat rivojlanish holatiga tayyor turish kerak bo'ladimi? Nima deb o'ylaysizlar? Endi men o'ylamayman shu urush sifatidan odamlar qaytib keladi deb, chunki odamlarni hattoki iqtisodiy sabab emas, hattoki mana shu o'tgan yillar pandemiya nima ko'rdi, yo'llar yopilib qolishi, shu kasallik bo'lib odamlar nima bo'lishi va shunda ham iqtisodiy sabab bo'ldi, chunki odamlar haqiqatdan ham ishsiz qoldi, hattoki ijara haqqini to'lashga ham puli qolmadi. Shuning uchun ham chegaraga borib o'tirib yotilganlarni ko'rdi, chunki pulim yo'q, yashagan joyim yo'q, uydan haydab yubor degan vaziyatlar bo'ldi. Afsuski, Rossiya ish beruvchilari birinchi navbatda mehnat migrantlarni ishdan hech qanaqangi kompensatsiyasiz, ish haqini to'laqonli bermasdan ishdan haydadi. Shunaqa holat juda ham ko'p bo'ldi. U paytda davlat organlari ham bir ishlamaydi, yuristlar ham yordam berish imkoniyati juda ham kam. Shunaqa vaziyatlar bo'ldi.
kısmen tergelik kuruş gerek benim fikrimce. Ve benim tergelik kuruştan hem kure imkan bu arada şu mihnetlerimizi başka bir devletlerine tergelişimiz gerek. Yöneltirişimiz gerek değil mi? Benim nazarımda hazır ki, bilmez mi? Bana şundaki haf mevcut emez. Yani mihnet muhacirleri Rusya'nın özü de kola veredi. Fakat yine Batırcan etken edik, onların aylığının derecesi kadırsızlanadı. Çünkü onlar aylığını rubelde aladı. Rubelni dollarga ko'chirganda yoki boshqa bir valyutalarga ko'chirganda uning qiymati keyingi oylarda meni nazarimda anchagina sezilarli darajada qisqarib borsa kerak. Lekin mehnat muhojirlarimiz yaxshi biladiki, O'zbekistonga qaytish bilan ularning masalasi hal bo'lmaydi. Chunki O'zbekistonning ichkarisida u odamlarni qaytib oladigan va ularga bir loyiha taklif qiladigan ish bozori mavjud emas afsuski. Nimaga o'zbek migrantlari faqat Rossiya yo'nalishini ko'radi migratsiya? Endi buni sabablari juda ham oddiy aslida. Çünkü Rossiya'ga borish uchun birinchidan viza talab qilinmaydi. İkinciden 2002-2003 yildan toki 2014 yilga qadar dünyada neftin narxi nihoyatda yuqori bo'ldi. Yani bir baril neftin narxi 120 dollar atrofida bo'ldi ve 10 yillik davomida Rossiya juda ham katta boylik toplab oldi. Nima uchun Putin bu kadar agressiv bo'lib ketdi? Sababi mana shu neftdan tushgan katta boylik uning psixologiyasiga, uning tafakkuriga jiddiy ta'sir qildi. Va natijada Rossiyada anchagina jiddiy o'sha katta 10 yillik davomida iqtisodiy o'sish bo'ldi. Va bu bizni o'sha mehnat muhojirlarimiz, asl o'zbekistonlik vatandoshlarimizni u yoqqa borishiga bir qo'shimcha stimul bo'ldi. Juda ham katta bir stimul bo'ldi. Birinchidan viza kerak emas, ikkinchidan Rossiyaga katta ishchi kuch kerak. Mana 4 kun oldin Rossiya bosh vazirining o'rinbosari, demak etnik tatar bo'lgan shaxs aytayaptiki, mehnat xorijlik mehnat muhojirlari 50% ko'proq ishlaydi va 30% kam oylik oladi dedi. Ya'ni umumiy qiymatda 80% farqli etnik rus mahalliy aholidan ko'ra Rossiya uchun foydaliroq. Yana boshqa tomoni bor. Bizdan borgan mehnat muhojirlariga yillar o'tib ularga pensionniy fond orqali pullar ham berilmaydi. Ya'ni ijtimoiy himoyasi bizning mehnat muhojirlarimizning ijtimoiy himoyasi Rossiyada juda ham zaif. Va bu tomondan Rossiya juda ham katta yutadi. Va Rossiya siyosatchilari aytadiki, mana Botirjon yuqorida aytdi, bir tomondan Rossiya davlatchiligi mehnat muhojirlari orqali shantaj qiladi Markaziy Osiyo davlatlarini. Biz bilamiz, bir necha yillar oldin Tojikistonga ochiq oydan agressiv shunday shantajlar bo'lgan. Lekin ayni paytda bizning aholimizsiz, mehnat muhojirlarisiz Rossiya iqtisodiy o'sishi mumkin emas. Rossiyadagi katta loyihalar, qurilish loyihalari yoki boshqa loyihalar umuman joydan jilishi mumkin emas. Rossiya demografik juda ham katta tezlikda so'nayotgan davlat. Yiliga 2021 yilning o'zida 1 million 100 mingga yaqin odam qisqardi Rossiyada. Bu 2-chi jahon urushidan beri eng katta qisqarish. O'rta statistik har yillik qisqarish bu taxminan 650-750 ming aholi yillik qisqarish. Bu katta shahar degani. Demak, bizni mana mehnat muhojirlarimizda boshqa tanlash imkoniyati mavjud emas, chunki dunyoni boshqa joylari mavjud. Ularga faqat kontrakt orqali borish kerak, ularga viza kerak. O'zbekistondagi mana mehnat, ya'ni O'zbekistondagi katta bozor bor, mehnat ishchi kuchi. Uni qoniqtiradigan darajada tashqi dunyoga o'sha olib chiqish imkoniyatlari cheklangan. Bu narsa kechirasiz, shu bevosita O'zbekiston iqtisodiyoti tasdiqlayapti. Ya'ni o'sha migrantlardan keladigan valyuta uchun kamayishi, bu yerda sotib olish qobiliyati ta'sir qiladi, bu yerda ishlab chiqarishga ta'sir qiladi. Undan tashqari mana hozir ko'ryapmiz. Ya'ni shu oxirgi bo'lgan voqeadan keyin O'zbekistonda o'zida dollarning kursi oshgandi. Ya'ni bevosita O'zbekiston so'miniga ham ta'sir qilyapti, ya'ni kursiga ta'sir qilyapti. Shuning uchun bu albatta shu endi hozir qo'shnimiz shunga yaqinmiz. Ya'ni Rossiyaga bo'lgan sanksiyalar, xudo ko'rsatmasin, agar biz Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lsak, bundan ham ko'proq ta'sir qiladi. Hozircha a'zo emasmiz. Lekin a'zo bo'lmasdan turib shunday ta'sir qilyapti. Ya'ni shu ham pul kelish tomonidan, ham o'sha dollarni kurs tomonidan ta'sir qilyapti. Botirjon, Rossiyaning o'zida mahalliy fuqarolarning kayfiyati haqida nima deya olasiz? Ular shunchalik shu Putinni atrofida jipslashganmi? Jipslashgan deyish qiyin. O'sha qishloq aholisi, ko'proq regionlardagi davlat televideniyada ko'radigan, davlat propagandasini ko'proq ko'rgan odamlar shunaqa aldangan, haqiqatan ham propagandaga qarab baho beradi. Lekin jipsda bo'lmaydi. Asosan shahar aholisi biz ko'rib boramiz. Shahar aholisi, aniqsa poytaxt, Sankt-Peterburg katta-katta megapolis aholislari juda ham shu tanqidiy ko'z bilan qaraydi. Muxolif kayfiyatda qaragan, lekin Rossiya hozir kundagi siyosiy tizim, saylov tizimi, bularning hammasi ya'ni o'sha muqobil muxolifatchilarni chiqarish, siyosatchilarga imkonni bermaydi. Ko'ryapmiz, oxirgi paytlarda nafaqat siyosatchilar, balki har qanday muqobil fikrga ega bo'lgan yakka shaxslar ham
ommaviy axborot vositalari, har xil informatsion saytlar hammasi shunaqa haligi chet el agenti degan tamg'a berilib, ularni ishlashga yo'l qo'ymayapti. Hattoki o'sha yakka shaxslar biror-bir himoyachi bo'lsa ham, ularga ham shunaqa tamg'a qo'yilyaptiki, hatto Facebookda yozgan narsasiga ham bu yozgan odam shunaqa chet el agent degan narsa bilan yozishga majbur bo'lyapti. Shunga o'xshab, ya'ni Rossiyada hozirgi kunda juda ham katta muqobil fikrga shu chidamaslik, uni shunaqangi bir tahdid qilish, ta'qib qilish bor. Shu tomondan qaganda shunaqa, lekin Rossiyaning aholisi yaxlit bir Rossiya Putinni oldida bir birlashgan deb bo'lmaydi. Bunaqa holat yo'q. Kamoliddin, suhbatimiz so'ngida yana bir savol bermoqchi edim. Davlat Dumasi spikeri. Bu endi Rossiyadagi 3-chi bir yirik shaxs, siyosiy shaxs. Volodin hozir aytdiki, o'sha o'zining so'nggi bayonotida ya'ni shunaqa bir ishora bermoqchi bo'ldiki, bizga do'st yoki dushmanliklaring aniq belgilab olinglar. Yo'q, nitro bo'lish ketmaydi endi degandek bir ishora berdi. Shu bayonotga qanday fikr aslida bu tahdid, ayniqsa postsovet hududi va jumladan Markaziy Osiyo davlatlari uchun bu ohista, lekin juda ham sezilarli bir tahdid hisoblanadi. Ya'ni istasalaring ham, istamasalaring ham o'sha ikkita hududni tan olishlaring kerak. Aks holda biz o'zimizda resurslarimizni to'laqonli ishlatgan holda sizlarni mahrum qilish, ya'ni sizlarga nisbatan o'zimizning qahr g'azabimizni bildirish vositalarini o'ylab ko'ramiz degan bir narsani anglatadi. Lekin o'ylaymanki, Markaziy Osiyo davlatlari umuman postsovet hududidan biror bir davlat na DNR, na LNR, na Qrimni tan olmaydi. Chunki bu davlatlarning fundamental manfaatlariga to'g'ri kelmaydi. Chunki har bitta davlatning o'zining ichki bir nuqtalari, ichki bir ziddiyatlari mavjud. O'tgan davrda mana qanchalik Lukashenko Rossiyaga yaqin bo'lmasin, hattoki Lukashenko Belarusiya ham Qrimni tan olgani yo'q. Yoki Qozog'iston tan olgani yo'q, yoki Xitoy Xalq Respublikasi tan olgani yo'q. Ya'ni Rossiyaning asosiy eng ittifoqchisi deb ko'riladigan, asosiy hamkori deb ko'riladigan davlatlar ham bu qadamdan o'zini tegib turishibdi. Endi O'zbekistonga keladigan bo'lsak, O'zbekiston o'ylaymanki, bu masalada O'zbekistonning pozitsiyasi, ichki kristallashgan pozitsiyasi aniq, ya'ni to'laqonli Ukraina tarafida. Lekin geosiyosiy kontekst mavjudki, bugungi agressiv Putin bilan to'qnashishni hech kim istamaydi. Va shuning uchun juda ham ohista bir shaklda yoki indamaslik bilan javob beriladi, yoki mana shu Ukrainaning hududiy yaxlitligini biz allaqachon tan olganmiz, bundan chekina olmaymiz degan bir diplomatik signal berilishi mumkin. Botirjon, endi migrantlarga qanday tavsiya bergan bo'lardingiz Rossiyadagi? Endi migrantlarimiz hozir tushunib qolishgan bo'lsa kerak, o'zi birinchi navbatda bor rubllarini dollarga almashtirib olishsin. Iloji bor, chunki ko'ryapmiz, shu oxirgi tendensiyani ko'rib shundan nima qilamiz. Kim agar xorijiy texnika sotib olmoqchi bo'lgan sotib olsin, chunki ularni ham narxi oshib ketadi. Lekin umuman olganda maslahatimiz iloji boricha o'z ustalarida ishlab, ya'ni o'sha o'zlarini til ingliz tilini yoki boshqa tillarni o'rganib, o'zlarini kasbiy o'sha navlarini rivojlantirib, boshqa bir rivojlangan mamlakatlarga yuborishdi. Men o'zim oddiyroq qilib aytaman, shu 2008 yildan beri men ko'rgan bir necha shu iqtisodiy krizlarda shunday xulosa qildimki, ish haqini dollarda olish kerak. Ya'ni ish haqini rubldagi so'mda olsangiz, baribir yutqazasiz. Chunki dollarda olsangiz, hech bir dollar tushib ketganini, bir odam qiynalib qolgan ko'rmadingiz-da. Ya'ni yildan yilga dollar narxi oshsa oshayaptiki, kamaygani yo'q. Yo dollar topsin, yo yevro topsin, yoki bir boshqa undan yaxshi taqa. Ya'ni rubl juda ham ishonchsiz valyutalardan bitta hisoblanadi hozirgi kunda. Demak, sizlarga katta rahmat. Vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Keyingi uchrashuvlarda, suhbatlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.